Moskva hamda Moskovskiy oblastida ish qidirib yurgan aka opa singillarimizga ajoyib xabar. Bizda Moskvada ham, Moskovskiy oblastida ham hamma uchun ish bo'ladi. Bu safar skalatdan emas, bu safar smenalik, xohlagan odam smenalik ishlaydi, xohlagan odam bezabyomga magazinni o'zida, magazin Vkusvil, magazin Ashan, magazin Fix Price, mana shunaqa uyingizning oldida joylashgan magazinlarda tovar terishga, ya'ni polkalarga tovar terish kerak hamda zakaz yig'ish kerak. Ya'ni sborщик zakaz deydi. Kim agar polkalarga tovar yig'sa, bu chasavoy to'lanadi, ya'ni soatiga to'lanadi. Hop, soatiga 298 300 rubldan, undan tashqari plus har kuni 250 rubldan ovqat uchun sizlarga kupon beradi. Shu 250 rubllik magazindan xohlagan narsalarni sotib olib yeyilishingiz mumkin. Bu yerga erkaklar ham, ayollar ham hammani ishga qabul qiladi. Endi sborщик zakazimiz esa bu zakaz teradi, ya'ni magazinga zakaz tushadi, shu zakazlarni terasizlar. 4-7 rubldan bitta kopeyk mana bu pikga to'lanadi. Ya'ni 1000 ta pik urgan yoki 100 ta pik urgan odam 4700 rubl kuniga. Agar 1,5-2 ming uradigan bo'lsangiz, hisoblab olishingiz mumkin. Kuniga 4700 rubldan xullas, kuniga 6000 rublgacha bemalol mana shu magazinning o'zida uyingizdan qatnab kelib ishlashingiz mumkin. Bu magazinlarimiz uyingizning oldida joylashganligi uchun qatnab borib ishlab kelasiz. Ya'ni ekranda nomer turibdi. Bemalol telefon qilasiz. Moskva yoki oblast patentingiz bormi? Bo'ldi. Adres tushuntirsangiz, ana shu adresga yaqin magazindan sizga vakansiya tashlab berishadi. Borasiz, magazinda ko'rasiz, xohlasangiz tovar terasiz, xohlasangiz zakaz yig'asiz. Qaysi biri sizga udobli bo'lsa, bemalol ishlashingiz mumkin. Oylari ofitsialniy bir oyda 2 marta, ya'ni har 15, har 25-chisiyoda sizlarga oylik beriladi. Pulidan muammo yo'q. Kimga mana shu magazinda tovar terish, zakaz yig'ish ishlari yoqqan bo'ladigan bo'lsa, tezda ekran nomeriga aloqaga chiqamiz. Mana shu videoni ish qidirib yurgan aka opa singillarimizga jo'natib qo'yasizlar degan umiddaman.